Qiz bolalarga shunaqa dasturlash o'rganish kerakmi, kerak emas? Albatta, bu yerda ko'pchilikda bir teskari stereotip paydo bo'lib qolganki, faqatgina dasturchi mutaxassislar o'g'il bolalar bo'lishi mumkin. Lekin mana shu 5 yillik faoliyatimizda ko'rdikki, qizlardan ham zo'r, yaxshi, ertaga mehnat faoliyatida bemalol o'zini tortib qiladigan dasturchi mutaxassislar chiqyapti. Va bu soha aynan qizlar uchun ko'proq muhim hisoblanadi. Sababiki, baribir o'zimizning mentalitetdan kelib chiqadigan bo'lsak, ertaga oilali bo'lgandan keyin oilasida bu ishga tashqarida ishlashga qanaqa munosabat bo'ladi bilmaymiz. Shu nuqtai nazardan uyda turib ham mehnat faoliyatini olib borishlari mumkin va bu eng to'g'ri kasblardan qizlar uchun deb o'ylayman.